Malum ki Uzbek ve Türkmen halkları azaldan yakın dost. Do'stlik yanayam mahkam. O'zbek va turkman xalqi azaldan do'st va birodar, ikki xalqning madaniyati va an'analarini asrash va keng targ'ib qilish, ilm-fan va madaniyat sohalarida yo'lga qo'yilayotgan hamkorlik aloqalari ikki xalqning o'zaro do'stlik rishtalarini mustahkamlashga, uni yangi bosqichga olib chiqishga xizmat qilmoqda.